Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Bir. Ishlatdim bizaniki? Bizan bir. Ketdik, Bir. Abduqodir hamma sizni sog'ingan, menimcha siz ham vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Ya, g'ayman qiynaganmi? Keling, to'g'ri Tayyorgarlik haqida. Tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Shu haqida o'zingizni fikringizni gapingiz aytsangiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi. O'yinga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xolasa tayyormiz. Dunyoning eng zo'r jamoasida o'ynayapsiz. Taassurotlar qanaqa bo'lyapti Manchester Cityga? Moslashish qanaqa kechdi? Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r taassurot bo'ladi aka. Yangi Murod almashdi Murodbek. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz bilan? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz boshqalar? Ko'pchilik ishlagan aka. Yaxshi hammasi. Qirg'iziston bilan o'yin. Javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh yutamiz, bundan kattaroq shutga harakat qilamiz. Shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa. Terma jamoa endi 3 talik markaziy himoyachi bilan o'ynaydimi yoki 2 talik? Timur hali bu hafta yetilmadimi? Endi va birinchi mashg'ulot, endi o'yin. Men bu o'yinchiman aka, trenerman. Mashg'ulotlar O'zbekistondagisi zavqliroqmi yoki u yoqdagi terma jamoasi bilanmi? Ikkalasi ham. Ko'proq qaysi biri yoqadi? Ikkalasi ham. Siz oldindan kam gapirdik? Unisini bilmayman. Hamma savollarga shunaqa kulib, ochiqcha javob berasiz? Vatan sog'inchi bo'yicha bo'lmasam Eng gapirib xavfli futbolchi Joel Koja hisoblanadi hujumda. Bu qanchalik himoyachilarga muammo tug'dira oladi? Bilmayman, endi o'yinni ko'ramiz. Muxlislarga nima deysiz bo'lajak o'yin? Qo'llab-quvvatlashingdan xoliman. Hammamiz xolimiz. Pep Guardiola aytganimiz ingliz tilini uncha bilmaydi, o'rganish kerak degani. Qanaqa kechyapti ingliz tilini o'rganish hozir? Hammasi yaxshi. O'rganamiz ekan. Muxlislarga aytadigan gapingiz bor? Ikkita o'yin oldidan. Qo'llab-quvvatlashingdan xolimiz. Sizlar bilan osonroq bo'ladi, xudo xolasa. Kevjor kerak emasmi, Kevjor? Rahmat aka. Rahmat. Manchester Cityda eng yaqin do'stim Vitor Reis degandingiz, braziliyalik himoyachi. To'yga birinchi bo'lib o'ynayotgan bo'lsangiz kerak. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y?